Assalomu alaykum qadrli Kunuz sayti o'quvchilari. Bugun Superliga yangi mavsumi oldidan Qizilqum jamoasining tayyorgarligini bilish maqsadida Kunuz ijodiy jamoasi Navoiy shahrida. Yilgi Superliga ishtirokchi jamoalarining tayyorgarligi, tarkibidagi o'zgarishlar, reja va maqsadlar bilan tanishtirishda davom etamiz. Kunuz va Tribuna UZ sayti muxbirlari bu safar Navoiy shahrida bo'lib, Qizilqum jamoasining tayyorgarligi, stadioni va tarkibidagi o'zgarishlar bilan tanishdik. Murabbiy va futbolchilar bilan suhbatlashdik. Navoiy shahriga kirib borar ekansiz, siz uchratgan dastlabki katta binolar sport majmualari bo'lib, Olimpiya shaharchasi shaklida qurilgan. Viloyatning ayni damdagi asosiy arenasi, Yoshlik stadioni ham aynan shu yerda joylashgan bo'lib, Qizilqum klubining uy stadioni sanaladi. Koreyalik mutaxassislar tomonidan hozirlangan stadion chimi tez orada ideal holatga kelishi kutilmoqda. O'z bag'riga 12500 tomoshabinni sig'dira oladigan o'yingoh tribunalari, tablosi va yoritish tizimida ham muammo yo'q. Qayd etish joiz, Qizilqum klubi so'nggi mavsumda imkoniyatdan past natija ko'rsatdi. Mamlakatimizning eng yirik korxonalaridan biri sanalmish NKMK homiyligidagi Navoiy klubi 2019-yilgi mavsumda Superligada qolish uchun kurashib, 13-chi o'rin bilan elitada ilinib qoldi. Qoniqarsiz natija tufayli jamoa tarkibida o'zgarishlar yuz berishi kutilgandi. Fevral oyida Turkiyada 2 haftalik yig'in tashkil etgan Qizilqum jamoasi bir qator futbolchilarni sinovdan o'tkazdi. Jumladan, navoiyliklar hujum chizig'iga Afrika qit'asining Namibiya mamlakatidan Makka Kartni Tevin Nevisibni taklif etishdi. Qayd etish kerak, Nevisib O'zbekiston futbol tarixidagi ilk namibiyalik legionerga aylandi. Klub a'zolarining aytishicha, Superliga 1-turida Nasaf darvozasiga gol urgan afrikalik mavsumning topilma futbolchilaridan biri bo'ladi. Shuningdek, Samarqandning Dinamo jamoasi hujumchisi Qadamboy Nurmetov ham qo'shni viloyat klubiga o'tdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Navoiy klubi futbolchi uchun Samarqand jamoasiga 100 million so'm transfer puli to'lagan. Qizilqum klubining Navoiydagi mashg'ulotlarini kuzatgach, o'zimizni qiziqtirgan savollar bilan klub bosh murabbiyi Hamid Aktamovga murojaat etmoqchi edik. Ammo u mashg'ulot avvalida o'yingohni tark etgani bois, klubda katta murabbiy sifatida yaqinda ish boshlagan Turkmanistonlik murabbiy Ravshan Amanovich Meredov bilan suhbatlashdik. Ну, пригласил меня Хамид Актамов. Мы вместе учимся на про. Договорились, что я буду помогать ему в качестве старшего тренера. Я не смог отказать другу и однокурснику, поэтому мы подключились на сборах в Турции. Заключительном этапе, и сейчас продолжаем работать. Клуб начал подготовку в начале января, 10 января провели сборы здесь, на ВАИ. Второй этап провели в конце января в Ташкенте. И заключительный этап подготовки мы провели в Турции, в Белике, сыграли ряд встреч контрольных. И после этого приехали здесь, сюда, в ВАИ. А насколько готовы к чемпионату Кызылкум? Ну, Кызылкум готов процентов на 60-70. Конечно, было бы время подготовиться еще лучше, если было время. У нас не было времени, да, чтобы хорошенько подготовиться к сезону. О комплектации, о составе говорить мы полноправно не можем, потому что мы подключились с моим помощником в начале февраля. Команда еще не полностью укомплектована, не успели, конечно, есть на то были свои причины. Ну, в целом, мы довольны общим подбором игроков. Если будет возможность, конечно, усилимся. Ну, легионеров, два центральных защитника, это игроки новые для чемпионата Узбекистана. Руслан играл в прошлом году, то есть он соответствует чемпионату. А по нападающему мы просматривали ее в Турции очень быстро, но опять же надо с ним работать. Это ваш первый год. Как вы оцениваете футбол в Узбекистане? Ну, это рано, сезон покажет. В принципе, я знаком по учебе про. Я близко знаком. Конечно, чемпионат он уровнем очень высокий. Каждая команда непредсказуемая.
Есть свои лидеры, конечно, то есть Пахтакор, Локомотив, но и остальные команды в прошлый год показали, что команды с регионов тоже подтягиваются на высокий пьедестал. А какие задачи поставлены перед клубом? Задачи, конечно, высокие, подпортили, конечно, репутацию по прошлому году. Надо реабилитироваться перед болельщиками, перед городом. Поэтому ставим задачу хотя бы поправить. В первую очередь надо поправить свой имидж. Мурабийнинг фикри билан танишгач, жамоанинг етакчи футболчилари фикри билан хам кызыктик. Қызылқұм тайёргарликни январ ойидан бошлади. Birinchi bosqich Toshkentda o'tkazildi, orada Navoiyda, keyin yana Toshkentda davom ettirildi. Chempionat boshlanishiga yaqin fursat qolganda Turkiyaga mumkinlik yig'in o'tkazib qaytildi. Unda 4 ta uchrashuv, o'rtoqlik uchrashuvi har xil kuchli komandalar bilan, Yevropa komandalari bilan o'rtoqlik o'yinlari o'tkazildi. Jamoamiz chempionatga tayyor, o'ylashimcha 80-90% ga. Qolganda mana o'yinlar orqali 2-3 ta turda o'zi jamoamiz o'zini salohiyatini ko'rsatishni boshlaydi deb o'ylayman. Bu yil mana Qizilqum jamoasiga o'tdingiz, yangi jamoa haqida, jamoaning maqsadlari haqida fikr bildirsangiz. Qizilqum Xudo xolasa bu yil oldiga maqsad qilib qo'ydish, uydagi o'yinlarni ham barchasida g'alaba qozonishga, iloji boricha hamma o'yinni yutib, muxlislarni xursand qilishga bel bog'lab treningovkalarda qattiq ishlayapmiz. Xudo xolasa niyatimizga yetamiz degan umiddaman. O'z oldingizga qanaqa maqsadlar qo'ygansiz? Shu jamoaga qo'limdan kelgancha ko'proq yordam berishga harakat qilaman, Xudo xolasa harakat qilaman. Sherali, sizni ko'p yildan beri o'sha Qizilqum jamoasini tarkibida ko'ramiz. Qizilqum jamoasini o'ziga xos bir ramzi sifatida ham bilamiz. Jamoaning o'tgan yilgi jamoa bilan bu yilgi jamoaning farqi, klubni oldiga qo'yilgan maqsadlar haqida. Endi maqsadlar kuchli oltalikka nasib sog'dog'iga kirish. Jamoamiz ancha o'zgargan. O'tgan yilga nisbatan yangi o'yinchilar qo'shilgan, murabbiylar bor. Endi o'tgan yilgi xatolarimizni shu yil takrorlamaslikka va qo'yilgan vazifani bajarishga harakat qilamiz. Endi sizni maydondagi bir o'ziga xos murabbiy desak ham bo'ladi. Jamoa kelib qo'shilgan yangi legionerlar haqida qanday fikrdasiz? Endi legionerlarimizda 2 ta turkmanistonlik o'yinchilarimiz bor. Bitta afrikalik va 2 ta Rossiyadan. Bittasi eski o'tgan yilgi o'zimizda Ruslan Margey bo'lsa, turkmanistonlik o'yinchilar ham juda yaxshi ekan. Birga kirishib ketdi jamoaga. Sal pichim muammo afrikalik o'yinchimiz bilan bo'lyapti, til borasida, lekin mana birinchi o'yinda ham gol urdi. Yaxshi. И ikkinchisi ham rossiyalik himoyachi. Yaxshi taassurot qoldir hammasi. Nasib sodolsa mavsumda o'zini ko'rsatadi deb o'ylayman o'yinchilar. Jamoa tarkibi haqida qanday fikrdasiz? Har holda tarkibida buni e'tibor berdik, juda katta o'zgarishlar bo'lgan. Endi kuchaygan, endi hozir yana o'z o'yinimizni 1-2 turlarda yana topib olib, nasib bo'lsa kuchayamiz deb o'ylayman. Tarkibda yarim jamoa o'zgargan. Endi birlashishga harakat qilyapmiz. Nasib Xudo xohlasa yaxshi natijalar ko'rsatamiz deb o'ylaymiz yangi tarkib bilan. Salom, siz mana so'nggi yillarda Navoiy jamoasining asosiy futbolchisi sifatida bilamiz. O'zingizni ko'rsatishga erishdingiz. Jamoaning mavsum oldi tayyorgarligi, Toshkentdagi o'yinlar haqida. Yanvardan boshlab yig'inga kirishdik. Birinchi bosqich Navoiyda bo'ldi, keyin Toshkentda bo'ldi. Toshkentda bir qator o'rtoqlik uchrashuvlar o'tkazdik. Keyin Turkiya yig'iniga bordik, chempionat oz qolganda. Shu taassurotlar yaxshi, Xudo xolasa. Endi hozir chempionatni oldi bilan 100% jamoa tayyor bo'lmasa ham, Xudo xolasa o'yindan o'yinga kuchayib boramiz. Yaxshi natijalar ko'rsatishga harakat qilamiz. E'tibor berdik, Toshkentda jamoa bir qator o'sha nazorat uchrashuvlarini o'tkazdi. Sizningcha bu yil chempionatda qaysi jamoalarni o'ziga xos bir surpriz bo'la oladi deb o'ylaysiz? Qizilqum jamoasidan tashqari. O'ylashimcha bitta ikkita jamoani ajratib aytib bo'lmaydi. Bu yil har bitta jamoa kuchaygan. Birinchi turda o'zingiz ko'rgan bo'lsangiz, hamma jamoa bir xil anaqa qildi, taassurot qoldirdi. Bir komanda past yoki tepa deb anaqa yo'q unaqa. Ya'ni aynan bir jamoani ko'rsata olmaysiz. Yo'q. Klub bilan birga Turkiyadagi mashg'ulotlarda qatnashdingiz. Turkiyadagi yig'in qay darajada o'tdi? Turkiyadagi yig'in zo'r bo'ldi. Yevropa komandalari bilan o'zimiz kuchimizni sinab ko'rdik. O'ylaymanki,
yomon bo'lmadi. Shu qo'limizdan kelgancha shu harakat qilib, shu Yevropa komandalari bilan yaxshi o'yinlar o'tkazib, chempionatga tayyorgarlik ko'rdik. Ijodiy jamoamiz Navoiyda Qizilqum klubi tayyorgarligi bilan tanishib qaytgach, jamoada o'zgarishlar yuz berdi. Ko'p yillar davomida klub prezidenti sanalgan NKMK bosh direktori Quvondiq Sanaqulov o'rniga jamoa prezidenti sifatida Superliga sobiq hakami, bungacha Surxon klubi direktori lavozimida ishlab kelgan Hasan Ro'ziyev ish boshladi. Ma'lumotlarga ko'ra, yaqin orada klub murabbiylar shtabida ham o'zgarishlar yuz berishi mumkin. Ko'ramiz, kuzatamiz.